Montaj, uzoq xizmat. Bularning barchasi bitta joyda, ya'ni Gold King sexida. Sizning xohishingizga qarab uslubdan zamonaviy modellargacha darvoza, panjara, arg'imchoq va козырёк larni tez va sifatli tarzda tayyorlab beramiz. Bu sexda umumiy miqdorda qancha tovar ishlab chiqariladi, qancha mahsulot chiqarasiz? Tovar masalasiga kelsak agar, uch xil variantda hozir bor. Endi yana tovarlar juda ham ko'p, masalan, qisqacha aytay. Masalan, eng oddiyi hozir mana shu narsadan boshlanadi. Bu печатной bosma deyiladi. Bu narsalar bir 20 kun ichida O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. Mana bu narsa, ko'rib turganingizdek, hozir Toshkentga qilyapmiz. Bu narsa kamida 2 oy vaqtimizni oladi. Yana bir varianti bor, bu ham salgina yengilroq, bu ham bir oylar vaqtimizni oladi. Demak, buyurtma qabul qilingandan keyin 20 kun, bir oy ichida yetkazib beriladi. Shunday, to'g'ri. Murojaat uchun quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling yoki Telegram orqali xabar qoldiring.